Az dostlar 2014 yil yangi Nexia minamizda yalarga mana 2014 yil sarilgan hali changlari bilan turibdi. Nexia 2 avtomashinamiz Dons motorda 1.6 tabiiy motor, gaz ham qo'yilmagan hali, hech narsa qo'yilmagan ekan. Akkumulyator o'zinikimi bu? Yo, bu kecha 2 kun oldin olingan. Yangi qo'yilgan akkumulyator. Ha. Yo'llar hamma joyi o'ziniki, elektr konditsioner, gidravlika, hamma narsasi bor. 2014 yilgi avtomashinamiz, mana balonlari o'zining radnoy balonlarida ekan, Continental. Zang ko'tarmagan ekan hali, yo'llarda gullamagan. Xo'p, salon holatini ko'rsak, yo'llarimiz elektronni, sdinachi xolla o'ziniki, poliga ham qilinmagan hali, hech narsa qo'yilmagan ekan, короче. Mexanika korobkada torpedachi xolla ham qilinmagan, chiqolchalar tushib ketib qolibdi. Probegini ko'rsatib o'tsak, 62 km. Yangi mashina degani. 60 km. Bagajı açır ekan. 60 km'ga bozorga kelganmi deyman faqat. Bagajı olatin ko'raylikchi. Bagajı olatlar o'zining kalpaklari, hali nomer ham olmagan mashinamizga. Diyarlari zapaska. Yangi turibdi zapaskamiz, uni tak qismlari. Hech qayeri siljimagan, kraskasi ko'chmagan, zang ko'tarmagan hali. Turgan mashinamiz. Xo'p. Aha. Telefon shon. 7700 so'ralyaptimi? Ha. Mashina o'zingizniki to'g'ri? Ha. Yangi? Ha, shu qulaqda nomer olmagan. Nomeri olmagan. Ha. Balonlari hammasi o'ziniki, balonlari ham, diskalari ham o'ziniki ekan. Hammasi o'ziniki, to'rtxonaklar bilan turibdi-ku. Hech narsa qo'yilmagan. Zang ko'tarmagan ha hali. Yo'q, he, bu. Ha. Uyda turgan faqat. Buni puliga ravon beradi. Lekin bu ravondan 1000 marta zo'rda. 1.6 motor Nexia. Xo'p. Qancha bo'lsa beriladi bu, to'g'ri? Oxiri. Yarimga beramiz, 7 yarim. 7 yarimmi? Undan pastda bo'lmaydimi? Yo'q. Bay. Telefon nomeri aytib etasizmi? 99lik. 99lik. 732. 732. 1740. 1740. Yurganiga javoban aka, hammasi. Mashina. 60 km bu uydan faqat bozorga kelganim deyman-da. Salondan uyga, uydan bozorga. Gap yo'q. Ey gapi ona motor ko'rinadimi bu yerdan? Ha, ko'ramanmi? Mana. Mo'ylari hali hech narsa bo'lmagan. Qoraymagan ham mo'ylari hali. 60 km yo'l bosgan mashinamiz. Xo'p. Mana, nomer ham olinmagan ekan hali. Temirol gaplashib olishlaringiz mumkin. 2020-yil ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz 4 yevro pozitsiyada ekan, o'zining radnoy sakadiskalarida, radnoy shoxlarida. Mana salon qismini ko'rishlaringiz mumkin. 4 yevro avtomat korobkada bo'ladi. Unoqa deflektorlar qo'yilgan ekan, chiroyli deflektorlar. Mana audio sistema o'ziniki, polik qilinmagan. Xo'p, probegini ko'rsatib o'tsak, probegimiz 1830 km yo'l bosgan. Audio sistema regrovkalari. Xo'p. Mana telefonlari bilan turibdi. Labaygi? Yo'q, egasi. Ashyolar. Egasi yo'qdi. Qancha deb? 8000. Mana. 8500 deyilyapti. 4-chi pozitsiya, Yevro avtomat korobkada. Bagaj holatlarini ko'rib o'tsak. Nomer olingan ekan. Xo'sh, orqa ochdi. Mana zapaska balon qo'yishdan kirat tushmagan hali. Qumlamagan joydan. Yangi Spark. Orqasini yopsak. Xo'p, uni balonlari o'zini ko'rishlaringiz mumkin. 155 ga 70 R14 faqat diskalarida. Xo'p. Ichlarini ko'rdik. Motor xonasini ko'rib qo'ysak. Motor xonasi mana. 1.5 ham motorimiz. Akkumulyatorimiz o'ziniki, yangi. Nimaga qo'yishmi? ABS tormoz YouTube-ga aka. YouTube-ga video. Qay, mana o'zining motorlari hamma joyi zakkoni konditsioner, gidravlik. Elektronni rul. Bo'l. Ana. Bo'ldi. YouTube kanalimizga akajon. Ana. Siz bilan gaplashaveramiz narx. Qancha deyilyapti aka? 8
Kelishtiriladi. 8 ga bo'ladimi? Gaplashamiz, 8 ga bo'lmaydi, 8 dan qo'rsga bo'ladi. 8 ni balandiga telefon qilaversizlar. Telefon qilsin. Gap yo'q. Telefon nomeringizni aytib o'tasizmi aka? 98 774 7050. Buxoro shahrida ekan akajon. Mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Taqlid. Jeriro elegant, elegant pozitsiyada ekan. Azizlar, 2004-yil ishlab chiqarilgan Spark avtomobilimiz oq svetda ekan. 2-chi pozitsiyada ekan radni diska balonlarida. Xo'p. Salon qismini ko'rib o'tsak. Salafanlarda chiqqan ekan mashina, salafanlarni taqib chiqqanlar, bu yo'llari o'yinli kino pishni, elektronik. Xo'sh. Bizdan sal orqaroq sursak, keyin salonni ko'ramiz. Mexanika korobkada audio sistema o'ziniki. Probegi. Probegi olmuştu 4100 km ko'rsatyapti. Shlironim yo'q ekan, rezinkalar qo'yilgan ekan. Salon holati yaxshi. Mana holatda. Bagajni ochamiz. Orqasi ochiq ekan. Mana dirkalari o'zini dirkalarida, bu yerda sahv. Hamma joyi yaxshi holatda. Eshikdan qismlari yaxshi holatda. Kraska ko'chmagan hali. Motor xonasini ko'rsatsak, mana yangi motorlardan chiqqan. Qo'sh metan gazimiz oldindan zapravkada ekan. 3-chi pokoleniya ekan. Devkor akkumulyatorimiz bor. Bosh gidravlik rulimiz bor, ABS tormozimiz yo'q ekan. Kondisioner bor. Kondisioner bor. 2-chi pozitsiya. Xo'sh. Hozir bagaj holatini bitta ko'rib o'tsak, metan gazimiz balon almashtirilgan. Radnoy. Balon ham radnoy. Diskasi radnoy. Orqa qismlari 15 talik temir metanda. Zapaskasi bor-a? Bor. Beriladi zapaska. Qay. Mana, kraskasi qanday aka? Kuzovda kraska bor. Kuzovchasi bor. Qayerda bor? Krelchasiga. Shofer tarafdanmi? Ha. Qay, boshqa almashgan joyi? Kraskasi yo'q, detal almashgan. Detal almashmagan. Qay. Qancha deyilibdi? Qancha deyilibdi mashinamiz? 5.5 ming deyilibdi. Savdosi bor. Savdosi 5 ming ga pishib qoladimi? Yo'q. 5 ming tepasida. Telefon nomer aytasizmi? 99-lik 555 2700 mana shu telefon raqamiga telefon qilib, ikkinchi pozitsiya Sparkni gaplashaverishlaringiz mumkin. 2014-yilda 5000 tepasida mana avtomashinamiz to'liq ko'rinish. Azizlar, keyingi avtomobilimiz Spark avtomobili 2017-2018 ekan. Xo'p, saka diskalari almashgan ekan, 3-chi pozitsiyani diskalar qo'yilgan ekan. O'zi 4-chi pozitsiyada Euro avtomat korobkada. Ko'rib o'tamiz salon qismini. Choko svetda. Mana. Oyna ko'tarib tushirib ishlar. Dena chex holatda qolgan ekan, lekin o'n qilinmagan. Assalomu alaykum, polnisda ko'rsak mana. Avtomat korobka. 6 bosqichli avtomat korobka. Xo'p, audio sistema o'ziniki. Orqa tarafini ko'rsak, rinolim yo'q. Tomga koja tortilgan ekan, kojini qilib. Xo'p, probegi 35900 ko'rsatyapti. Qaytib o'chirib qo'yamiz. Xo'p. Oldin ochiq ekan, orqasini ham ko'rib o'tsak. JK ekranida, mana, erkalarida. Xo'p. Oldin mana motor xonasini ko'rib o'tamiz. 4-chi pokoleniya metan ekan. 4-chi pokoleniyada akkumulyatorlar holati yaxshi. Akkumulyatorlar almashgan. ABS tormozimiz bor. Xo'p, yana nimamiz bor? Konditsioner, gidravlika, elektronik rulimiz bor. Xo'p. Mana motor xonasini ko'rib o'tsak azizlar, 1.5 avtomat motorimiz. Propanmi aka bu gazi? Akajon? Ha, akajon. Gazi propanmi, metanmi? Yo'q, endi aka bu Sparkda aka. Sparkda aka ayol kishi oladi aka. Nexaga ko'p kishi aka, ayol kishi olmaydi aka. Gabariti katta mashina. Gazi qanaqa ekadi aka? Gazi metan. Yo'q, oladi aka chokun. Nabay. Gazi metanmi? Gazi metan 4 aka, propan 4. Propan ekan-a? Propan 4-chi pokoleniya. ABS tormoz bor, konditsioner. Hamma narsasi bor. ABS, kansaner, mansaner. 4-chi pozitsiya Euro. Euro bu aka.
gapi. Numeratorga girmaydi. Hop. Oldan sofkalari. Xo'sh. Diskalar almashgan, balonlar almashgan. Tuyoqlari holati yaxshi ekan. Bagaj holatini ko'rsak. Xo'sh, propan tabletkamiz. Bo'lsa kerak, bu nima edi? Propan tabletka mana, propan tabletkamiz bor. Kalonkalarimiz bor. Chokorangda. Sparkimiz. Narxini gaplashib olsak endi. Qanchaga pishadi? Shoxlarimiz bor ekan tepada. Xo'p. Avtomashina narxini qancha deymiz aka? Aka, buni ayting. 1 minut ko'rsatib o'taylik. Narx 6200 aka. 6200 yo'qmi? Qancha kelishlardi aka oxiri? Oxiri 6 aka. 6 dan oxiri. 2018 yil avtomat 4. Kraskalari bormi atrofida? Kraska bitta kirlochasida bor. Qaysi tarafda? Bu yoqdan, bu yoqdan. Shofer tarafda. Shofer tarafda krilloda. Almashgan joyi yo'q. Radnoy. Hamma joyi radnoy. Yurgan o'ziniki mana? O'ziniki. Haqqoni yurgan. Gapi yo'q aka. Bo'lib to'lashga qarzga beriladi mana avtomatlarga. Yo'q, naqd. Naqdga faqat. Ha, 1500 qolsa 10 kun 15 kun qo'yiladi. 10 kun 15 kun uzoqda. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 975 90 91 lik. 91 975 88 85 nomeriga telefon qilaman. 81 nomerga gaplashib olinadi. Generalga ham beriladi. Generalni ham berinadi. Любой dokument boshqasi ham beriladi. Номерлари ham zo'r, chiroyli номерлар. Bo'ldi, gap yo'q aka. Mana 4-inchi pozitsiya. Yevro.